Razolatga to'la dunyo boylar ko'zim, yolg'on yuzli odamlari poylar izim. Xatolarim shaytonlarga to'nkab o'zim, bandamanda deya yurgan inson menman. Kechir meni yo Allohim, kechir meni. Sendan qochgan yana senga qaytar oxir. Mahshar kuni tavbasini aytar oxir. Shular kabi bo'lib qolmay deyman axir. Ikki yo'lning orasida sarson menman. Kechir meni yo Allohim, kechir meni. Robbisidan uzoqlashgan nodon menman, nodon menman. Gunohlarga qadam qo'ygan yomon menman, yomon menman. Qalbi chechak emas, asli xazon menman, xazon menman. Kechir meni yo Allohim, kechir meni. Robbisidan uzoqlashgan nodon menman, nodon menman. Gunohlarga qadam qo'ygan yomon menman, yomon menman. Qalbi chechak emas, asli xazon menman, xazon menman. Kechir meni yo Allohim, kechir meni. Birovni xatosi, birovni yanishini tag'in muhokamasiga o'tib qolmaylik ekan. Hakimlarni eshiting. Bir odamni yanishganini ko'rsangiz istig'for ayting, muhokamasi mumkin emas. Aks holda o'zimizdan o'tishi, farzandlarimizdan o'tishi muqarrar bo'lib qolar ekan.